Assalomu alaykum, Sanjarbek Uskananing hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 1 iyun 2024 yil. Biz Farg'ona viloyat Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'ilat mahallasidamiz. Ya'niki Sarkorbek akamizni uylari kelganmiz. Hurmatiga ko'lar, Xudo xolosa nasldor buqolarimizni o'ta yomonlaridan, udarlaridan kelgan. Shular haqida chiroyli qabzot qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarimizni sizlardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatiga ko'lar. Assalomu alaykum, sog'lasiz, yaxshimisiz? Aziz ularim kelish boshladi. Ha, nariyoqda hozir sotilgan mollar bularni haqida ko'rsatib qo'yamiz. Bu qolat tayyor, hozir tashqariga olib chiqamiz. Inshaalloh hammasini zo'r qilib beramiz. Undan tashqari bizning Telegram kanalimiz bor, Sanjarbek Uzdom nomlangan. O'tib obuna o'qib qo'ysanglar, akamiz uy manzil lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz, lokatsiya bo'lib kelinaveradi. Onlayn savdo bor. Nima deydi? Bitta olsangiz ham sotiladi, hurmatiga ukalar. Bemalol katta raqamga pul tashlasangiz bo'laveradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Sanjarbek. Mehnatkash insonsiz-da aka, assalomu alaykum. Qanjon insonmi, yaxshimisiz? Avvalambor assalomu alaykum butun xalqimizga. Sanjarbek, labbay aka. Obunachilaringizga assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Zo'r aka. Siz yaxshi kelib oldingizmi? Zo'r rahmat. Xudo xolasa zo'r. Xudo xolasa Sanjarbek, buqalarimiz mana Xudo xolasa sotuvga tayyor. Aha. Sotuvga tayyor deyishim sababi Sanjarbek. Aha. Bular 3 kun grip holatida bo'ldi. Aha. Immunitetini zo'rligi, baquvvatligi hisobiga 3 sutkada mollar tezda tiklandi. Endi Xudo xolasa Sanjarbek olgan insonlarimiz bitta bo'lganda ham muammodan qutuldi, Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ha. Olib borib sirasi boqishaveradi. Bu yog'i faqat yem. Albatta. Faqat yem aka. Bu yog'iga faqat yemga bo'linishadi, xolos bo'ldi. Albatta. Bo'ldi. Xudo xolasa Sarkorbek aka tashqaridagi mollarni ko'rsatib qo'ysam maylimi? Bemalol Sanjarbek, mana sotilgan partiyadagi buqolamizni ko'rsatib qo'yavering. Egalar xafa bo'lmaydi? Yo'q, yo'q, bemalol. Mana shu to'rtta lovlari hozir Furqat rayoniga ketadi. Qaranglar, xizmatdagi ko'lar. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. To'talasi Furqat rayoniga dars ketyapti. O'zimizni Qo'qon narag'idagi buqalar. E, Qo'qon rayoni bu to'talasi dars ketadi. Yaxshi. Xizmatdagi ko'lar, agar mobodo sir saqlamasangiz, narxini shunchalik ko'rsatsa, narxini ko'rsatib aytmasdan degan aka-ukalarimizga nima deymiz? Bir joyga 15 yarimdan quyusi yo'q. 15 yarimdan. Tirs baraka bo'ldi. Mana 31. Tirs. Ketdi. Bo'lmasam, hurmatdagi ukalar, boshladik. Mana to'g'ridan to'g'ri Xudo xolosa Firqat rayoniga bujing ketyapti. 15 yarim milliondan. Tirs. Kaltangni yo'q. Trafikka nechchi? Osongina shunday chiqib qoladi, Xudo xolosa. Ketdi. Kechpay salqinda mana shabodalarda mollar chiqib ketyapti. Loyim olganlar baraka topsin, sotgan inson ham baraka topsin, Xudo xolosa. Amin, loyim. Loyim, Xudo xolosa. Maza qilsin. Shopir har doim xizmat. Elmurodmi desangiz? Vodiyni hamma ko'chalarigacha bilsangiz kerak-a? Ketdi mana Xudo xolosa. Eson omon yetib olsin. Hurmatli obunachilar, Xudo xolosa. Ha, hozir mana tashlab yuboraman nomerini. Sekin chiqishni boshladi. Shopir nomerini tashlab yuboraman sizga. Ketdik, qani ketdik. Hatchi omonlar. Chiqodinglar. Chiqozinglar. Siyonkadan o'zim chiqib boraman aka. Qani? Ana bu qolat. Chiqaraver Dostonbek. Mashiddan akalar bitta-bitta screenshot qo'ysalaring bo'laveradi. WhatsAppdan, Telegramdan tashlasalaring bo'laveradi akalar. Onlayn savdo, boshqa hamma-hammasi bo'ladi. Bemalol kelar. Son nechta edi Sarkorbek aka? Soniga 55. 55 bosh.
Sanjarbek, endi to'g'rirog'i eli bitdi ekan. Chunki to'rttasi sotilib ketib qoldi-yu. Ha, to'rttasi sotilib ketdi. Ha, olgan akalarimiz sizdan jinni epchilik qilib qolishdi. Sizdan 10 minut oldin kelib baraka qilib ketishib qoldi. Qani? Hajjon oldi. Zora. Xo'p, xolosa. Bu qolarni sifatini o'zingizlar shundoqqina bahona berib qo'yasizlar. Bu qolar ko'ryapsizlar. Rasa topida yemni yeydigan davri kelgan, yemni bosadigan payti kelgan. Nima qilamiz? Faqat va faqat boqamiz, effekt beramiz va oxirida natija olamiz. Qani ketdik bo'lmasa. Qani bismillah rahmon. Hamma mollar chiqib oldi. 51 ta molga qani 2 kishi hujum qilamiz. Ketdik. Ana mollar ichida 2 3 ta 4 ta 6 mi 7 ta faqat shohlisini sanadim. Qolgan hammasi haqiqatdan to'qol, sifat tomonidan zo'r. Bo'lar akalar, bitta mikki mavzi bor, o'ta polvoni. Qolgani greyfot, greyfot, greyfot akalar. Semental semeshinning variantlarini ko'ryapman akalar. Xudo xolisa bu yog'iga bosam. Hurmatli obunachilar, mollarga aytganimda o'zingizlar bahoni berasizlar. Sifat darajasida nomer 1 kategoriya desak ham bo'laveradi akalar. Qani ketdik, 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 ketdik. Zo'rmi bu qolar? Jonivorlar, mashallah. Hammamizga nasib qilsin. Endi hurmatli akalar, bu yerda mollarimizni bo'y vasiga keladigan bo'lsak, bo'ylarni bitta kichkinasini ko'rdim. Ana shuni bo'yi ham misol uchun kichiklardan bittasi mana-da. Biri 5 dan balandroq, biri 10 desak ham, u yog'i biri 25, biri 20, biri 30 ham desak ham bo'laveradi, xudo xolosa. Balki undan oshig'i ham bordir, balki undan kichigisi ham bordir. Endi taxminan bizni ko'zimiz taroz emas. Taxmin aytib ketamiz yoki ko'zimiz bo'yni shunday lazimdan o'chirib qo'ya olmaydi. Taxmin aytib ketamiz. Shunda ham bal pastroq aytishga harakat qilamiz. Sabab uyga borganda qaysidan mol sizni oldingizga borganda biz 1.10 degan 1.15 chiqib tursa o'zingizdan o'zingiz xursand bo'lasiz. O'sha maqsadda qo'ylarini sal bo'lsa ham kichik-kichik aytib ko'taramiz biz. Xato gap qilmadimmi? To'ppa to'g'ri ketyapsan Sanjarbek. Xudo xolosa ketyordik. Qani bu qo'llarimiz bir-biridan a'lo va shijoat kuchli bu qo'llar. O'zingizlar bilasiz, Sarkorbek aka har xil moldan olib kelavermaydi. O'ziga yoqqanini, sifatli sifatlarini, chiroylilarini olib kelishadi. Endi nima qilyapti? Nima qilyapti? Nima qilyapsiz? Hisoblayapsiz? Yo'q, boyagi sotilgan mollarni egasiga telefonda anavi shopirni telefon raqamini tashlab qo'yganman. Ko'rsatib beraymi isboti bilan? Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Shopirni nomer ekan, biz ana kalkulyatorda hisoblayapmiz. Endi hozir syomka jarayonida boshqa narsaga anavi bo'lib ketsangiz ham, chalg'isangiz ham kimgadir bas o'zi pashtib to'stoqiz odamga yaqmay qolasiz. To'ppa to'g'ri. Shuncha haliga syomkaga xalaqit bermaylik. Albatta. Sarkorbek aka, mollar zo'r. Ishtahasi 1000. O'ta. Bu qolarni o'zi ham holati ham vaqti zo'r. Haqiqiy film firmadan chiqqan. O'sha ba'zi bir aka-ukalarimiz o'ylangan joyi Sanjarbek. Xuddi o'sha o'ylangan joyi bo'lib o'tdi. Xudo xolosa bu yog'iga mazaq boqishaveradi. Oyog'ida, boshqasida, hamma yoqda nuqsoni yo'q. Yo'q. Hamma yoq toza. Jonivorlar a'lo. Uni katta qora angusingiz bordi, qayerga ketdi o'shalar? Asa qiziq bo'lyapti. Kattalarmi? Ha. Xo'p, katta anguslarimiz o'zimiz uch ko'proq rayonga bir joyga. Bitta joyga. Biz o'zimizni qadrdon do'stim bor. Shu do'stimizni fermasiga ketdi. Xohlasa ketdi. Juda yaxshi. Agar menga telefon qilgan inson bo'lsa, o'sha bo'lishi mumkin. Endi babi Sanjarbek Greenfordga talab ko'proq. Ha, albatta. Endi talab ko'pligi hadavoyroq, gap to'g'risi. Narx jihatidan ham haqiqiy go'shunoshli bu qolardan bular. Shunaqangi. O'shaning uchun men Greenfordni yaxshi ko'raman-da aka. Buni qarang. Jonivordi. Nima deymiz narxini aka? Sanjarbek, eng shirin joyini aytib qo'yaylik, kutib qolishmasin. Obunachilar kutib qolmasin. Eng shirin joyini va eng zo'r joyini tiz-tiz aytib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Sanjarbek, endi to'g'ri, menda ko'proq mana shunaqa holat bo'lib qoladi. Meni bu qolarimda Sanjarbek. Ko'pincha bir xil razmerdagi mol ko'p. O'zim ham bilaman, tan olaman. Endi doim shuni hisobini olib qo'yishaveradi keladigan aka-ukalarimiz yoki telefon orqali onlayn savdo qiladigan aka-ukalarimiz.
Xo'p, Sanjarbek, shunday ham narx-navosini bonus qilib qo'ldan kelgancha yo'lda qilib ayta olaman. Bo'ldi. Sanjarbek, buqalarimizni boshlanish narxiga 10.5 dan qo'yamiz. 10.5 million. 10.5 dan yaxshi. 4 dona buqa qilib bera olaman Sanjarbek, mana shu buqalarimiz ichidan. Xolasangiz ko'rsatib ketyapman, bitta, ikkita. Xo'p. Endi oralarda yana bor. Xo'p, ko'rsatishga ko'rsatib ketsin degan joyiga mana ko'rsatib ketamiz Sanjarbek. Hop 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 hop. Endi jinni joy torliq qolyapti-da. Ko'rinmay qolyapti. Xullas bunaqadan 4 ta. 4 ta, ha. Endi eng baland buqalarimiz Sanjarbek. Boringki Sanjarbek. Hop. 15. 15 million. 15 million so'm. Hop. Endi ichida mana bunaqa irihlar, mana bularni ham qo'limni ko'rsatib ketaman Sanjarbek. Mana bu. Mana mana bo'lsa bunisi. Mana ichida mana bunaqa irihlarga Sanjarbek. Boringki bir 10 donasiga 16 dan. Mana ko'rsatib keting mol holatini. Mana. Qo'limni o'zim yavni ko'rsatib keting. Boringki 10 dona bor bunaqasidan 16 ligidan. Qolgani Sanjarbek 10.5 dan 15 gacha. 15 milliongacha. Endi Sanjarbekki 51 dan bitta joyga xudo xolasa joyim bo'shadi mana qosoblardan pulni oldim. Mollar yechdik hammasini, so'ydik, sotdik. Degan aka-ukalarimizga bittasiga shunday meni qo'damga olib kelavering degan aka-ukalarimizga nima deysiz bularga bitta joyga? Bir joyga Sanjarbek 14 million so'mdan. Quyug'usi yo'q-a? Quyug'usi yo'q. O'rtasidan shunday bo'lib olsa-chi, yarimini 25 tasini. U yog'i ham, bu yog'i ham ko'naveraman. 51 ta-ku. 51. Bittasini menga qog'ozib 50 tadan 25 tasini bo'lishib olaveradi. Yoki 50 tasini olishaveradi. 50 tasini? Farqi yo'q. Ketaveradi. Shunaqangi, ketaveradi xolos. Sanjarbek, keladi. Keladi. O'sha 10 ta katta dedingiz-ku 16 million degansiz. O'shani yaxshi tushib berasizmi? Zo'r tushib beraman Sanjarbek. Xudo xolasa. Haliga tushganda xayri bas, rostmana o'tib beraman. Yo'lni chiroyli qo'yib. Xudo xolasa, yo'lda qilib beramiz. Bo'ldi, xudo xolasa. Chiroyli qilib o'tib berasiz. Bo'ldi. Sanjarbek sen ketaman. Doktor telefon qiladi, o'zimiz doktorimiz. O'zimni shaxsiy mollar doktori. E mana yana bitta 10.5 mingimiz. Mana oldingizga keldi. Mana. Mana ochiq-oydin shaffoflik bilan ko'rsatib ketamiz. Albatta. 4-inchisi ham oz ko'rinib qoladi. Endi hurmat aka ukalar, bitta narsa. Yana savol bo'lyapti. Zakalat tashlasak bo'laveradimi? Bemalol tashlayverasiz. Uylardan chiqarishyapti. Mana shu inson akamiz shu yerda. Boshqalarga boshqa farqi yo'q. Yana bitta narsa, bitta olganga ham dastavka qilib beradimi? Kommentariyada ko'rib qolyapman yoki telefon qilyapsizlar. Dastavkadan umuman muammo yo'q. Dastavkadan umuman yoki mana shu molni ustiga pul qo'shilib qolmaydi. Samarqandgacha nechta mol olsam dastavka qilib berasiz? Samarqandgacha bir donasi ham. Undan uyog'iga 3-4 ta bo'lib ketsa. Endi Sanjarbek, ma'lumot o'rnida Vohadagi aka-ukalarimizdan bitta-ikkita olsa ham Sanjarbek zakalat tashlasa molni jo'natamiz. Bo'ldi. Jinni vaqti 2 kun 3 kunga surilib qoladi. Plus minus, to'g'rimi? Ha, plus minus bo'lib qoladi. Endi o'zimizni vodiy bo'ylab 3 ta viloyatimiz. Bu yog'i Toshkent. U yog'i Sirdaryo, Jizzax viloyati, Samarqandgacha bitta olganga ham. Bitta olganga ham ketaveradi. Mana shu mehmon akamizni ham bitta yaqinlashtirib olib borasiz. Yaxshi. Uyalmay bir ko'rinib qo'yavering Zafar aka. Qayerdan keldi? Akam Jizzaxni G'allaroldan. Jizzax G'allarol. Ha, o'zimiz bir qadrdon aka bo'ladi. Molga kelishdi. Ha, endi avvalambor oqibat haligi og'ingni garchiligimiz bor. Ha, xudo xolasa. Rahmat shunchalik. Hozir siz bilan birga ketib yetib kelishibdi. Yaxshi, Sarkorbek aka, yana bitta savol. Plastikka tashlasam bo'laveradi. Bo'laveradi, bemalol. Bankka tashlasam ham bo'laveradi. Bo'ladi, bo'ladi. Bemalol. Keyin sizdan bitta iltimos, aka, musofada akalarimiz telefon qilsa, kichcha yana ham yo'lda qilib bersangiz, yana xursand bo'laman. Albatta, albatta, qo'ldan kelgancha. Chunki siz ham biz ham musofada ko'rgan insonmiz. Musofada bilasiz. Mana Sanjarbek ma'lumot o'rnida. Hozir musofirdagi aka-ukalarimiz gapirdingiz-ku. Hozir shunday savdolar bo'lyapti Sanjarbek. Xonadonimizga kelib oladigan oluvchilarimiz bilan musofirda onlayn savdomiz bir xil ketyapti. Bir xil ketyaptimi? O'ta ham ko'p hozir. Xudo xolasa, mollarni qo'ldan kelgancha tez-tez yetkazib beryapmiz. Menga 13 millionlik molingdan, 14 millionlik molingdan adniyan qilib tashlay bersa, tashlay berasiz. Albatta, ha. O'sha momentda bo'lmasa ham
5-10 ming oyoq bu yoqda, to'g'rimi? Albatta, albatta. O'sha savdo bo'lib qoladi, savdoda bo'lib qolasiz. Yoki boshqa ish bilan bo'lib qolishingiz mumkin. Asosan lekin 99% ishingiz mana shu yerda. Endi tirikchiligimiz, ishimiz shu yerda, xudo xolasa chiroylilab yana ham ko'rsatib beraveramiz. Endi boya 3-4 ta 10 yarimlik dedim-ku? 11 yarimlik bu qolamiz bor, 12 yarim, 13 yarim. To'g'ri. Shuni ichida xudo xolasa kelgan insonga ishini bitiraveradigan darajadagi buqalarimiz borki, ko'rganda yoqadigan buqalar. Xudo xolasa. Eshitdinglarmi, hurmatli yigitlar? Iloji bo'lsa hamma savollarga javobni oldik degan umiddamiz. Agar yana bitta savolim bor, Sarkodbek aka, eshitaman. Juda ko'pchilik o'zimga telefon qilishadi yoki kommentariyadan o'qib qolaman. Ashi yigitda yaxshi mollar keladi. Sifatli mollar keladi. Sanjarbek o'zingiz ham shu yigitdan mol oldingiz. Deb aytishadi-da. Rahmat. Mobodo 30 ta, 50 ta yoki nechta bo'lsa ham zakaz qilsa, olib kelib berasiz. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha. Keyin zakalat shartmi, shart emasmi? Sanjarbek, meni bitta to'g'risi xarakterim borda, kimga ishonib mol olib kelmayman avvalosi. Menga zakalat berishmasin-u, shunchaki shunaqangi paroda deb qo'yishsin bo'ldi. Bo'ldi. Sonini qiziq yo'q. Yo'q, sonini endi misol uchun uni balat senada bo'lganda chek-chegarasi bordir. Misol uchun 10 ta yoki 30 ta yoki 50 ta yoki 100 ta. Misol uchun. Etsa palon paroda. Menga zakalat berish shart emas, chunki bir insonga ishonib emas, avvalambor xalq uchun toshaymiz biz. Xudo xolasa rizq qilsa mana beraveramiz, olib beraveramiz. Bo'ldi. O'sha men savollarimga hammasiga javob oldim. Kommentariyada yozinglar, kim nimaga qiziqyapti, qaysi tomoniga. Keyingi safar yana o'sha savollarga javob olib ketishga harakatlanamiz. Balki men bilmagan savollarimiz bordir, fikrlarim. Qolganlarni sekin-sekin olib ketamiz. Demak, hurmatli yigitlar, hammamiz chorvamizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa nasibda bo'qoladim boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Omonchilikda ko'rishaylik. Rahmat deganda. Ikkalasi nechta bo'lib ketyapti? Uchalasi, to'talasi. Bu ana. Sen qochib tursang, kichikroq ekansan. Endi nechta bo'lib ketdi? Endi 5 ta bo'lib ketdi. Men ham ketaman deyapti. Men ham ketaman deyapti aka. Bo'ldi, beshalasi o'zi bir mashin bo'layapti-ku, xudo xolasa. Bitta Honda ketdi. Xudo xolasa, Sanjarbek. Mana, pashti bir xil. Ha, Sanjarbek, xudo xolasa. Nech pullan? 14 dan ketaveryapti. 14 dan. 14 dan. O'tib berasiz. Ha, xayr ham bor. Bu ularni men sizni bilaman-da. Sarkodbekda bitta odat bor ekan. Narxni aytgandan keyin yana savdosi bor. Otishcha anaqa kamerasiga narx bo'lmaydi. Savdosi bor, savdosini qilish o'zingizdan. Sanjarbek, mana endi chiroylilar mana mollarni yortib beryapmiz, ha? Endi men aytmoqchi bo'lgan narsaga 1.5 minut vaqt ketadi. Shunday nari g'ovga mollarni o'tkazamizda bitta skrinshotga video qilib olib berasiz. Tezlashdik unda. Tezlatamiz. Ketdik. Qani, do'stamik ochchi. Siz bu tarafga o'tib olasiz? O'ta olaymiz. Aha. Xolasangiz bu tarafda turing, o'tgan molni xolasa mana chiroylab yoritib berasiz. Bitta-bitta. Aha. Tezlashib olmanglar, bitta-bitta o'tkazinglar bo'ldi. Mana bir baxtli insonimizga mana 10 yarimligi, 10 yarimligi. Ha, 15 yarimligi. 15 yarimligi. Alqaday shoxli. Mana Sanjarbek, mana shu ham 15. 15. Sanjarbek, bu qolamizni bo'y bastisini aytib ketaldingizmi, hatiyadan? Biri 10 dan, biri 35 gacha, 30 gacha deb qo'ydim. Sanjarbek, bu qolamiz 1.5 dan 1.20-25 gacha deylik. 25 gacha deylik, eng. Shunaqa bo'lsin. Hali aytgan gapimiz. 5 sm 5 sm kamaytiraylik. Ha, shunaqangi. Ashunday olib turaveringda, mana. Ashunday olib turaman men. Skrinshotga musofirdagi ukalarimizga yoki uzoqdan kela olmagan ukalarimizga skrinshot qilib tashlayverasizlar. Endi Sanjarbek, orqasi ko'rinyaptimi bu qolamiz? Lekin orqalari butun hammasini. Iloji boricha orqalarini ham sal menga yaqinroq kelinglar, orqalarini ham olib turing. Bo'ldi. Mana Sanjarbek. Mana. Qani. E, 10 yarimimiz yashin olyapti, 10 yarimligimiz. Ko'rsatib boring 10 yarimligini. Ha, ko'rsataman. Hayde. Hayde do'stim. Hayde. Ana. Nech pul bu? 16 Sanjarbek. Baho etilish bahosi. Kami bor. Kami bor. A, boring 15 yarim ketaveradi. Menda 100-200 bo'lmaydi, siraz 500 ko'rdingizmi?
Ketdi mana. Ders. Mikki nech pulga ketdi men bizni buqa? Ye, bu yoq tezlashib ketdi-yu, bitta oboring endi bularni. Olaman da mana. Mikki mavs nech pulga ketyapti? Mikki mavsimizga 15 yarim, ketaveradi 15 ga. 15 ga. 15. Hayding. U haldeli o'yku. Yur jonivor. Och jonivor. Nech pul bu? Delavoyga Sanjarbek. Ana Mikki Mouse'ga yoniga sherif bo'lyapti, ana qarang. Ikkalasi 30 ga ketyapti. Juda Hasansonday bo'l jonivor. Greenford Hasan ekan. Vo? Voy jonivorlar. Uni o'sha uni. Yugitoq. Hech bilmaydi. Zora Sanjarbek bu qolar ha. Oldi orqasi baravar jonivorlar. Mayli, olgan insonlarimiz mazza qilsin. Shoshtirmanglar, shoshtirmanglar. Shoshtirmanglar. O'tasin, o'tasin, o'tasin. Qani. Nech pul? Sementasi mashinni. 14. Aqasidagi? 14 yarim. Mhm. Yuraveraman jonivorlar. To'qol. Xo'p. Ikkalasi. Qaysi bo'ldi? Ikkala o'rtadagilarmi? Uchalasi, uchalasi. Uchta ketdimi? Ha, boring 14700 dan. Azazdan. Ana. Ay, jonivorlar. Yaxshi, hurmatli ukalar, iloji bo'lsa ko'rsatdingiz, hammasini tushunarli qildik degan umiddamiz. Xudo xolosa nomerli ekranda dastlabki xizmatlari bor. Sizlarni taklif qilamiz. Ana bu mana onlayn oladigan aka-ukalarimiz, otangga rahmat Sanjarbek deydigan ish bo'ldi. Xudo xolosa. Rahmat hammaga. Sog'-salomat bo'linglar.